Assalomu alaykum. Saroy Optim kanalining ashaddiy obunachilari va bizni muntazam ravishda kuzatib boruvchi qo'y ishqibozlari, chorva ishqibozlari va mana shunday yirik yemga tayyor qo'zi ishqibozlari. Mana bugun biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'ida Dostonbek akamizni mini qo'y fermalariga yetib keldik. Dostonbek aka, Assalomu alaykum. assalomu alaykum. Bismillah, xush Aka, kelibsiz. yaxshimisiz? Bugun xudo xohlasa 3 partiya ma'noli qilib qo'y chiqarib beramiz shuni. Unaqa 50 ta 60 ta haydamaymizda, Ma'noli ma'noli qilib ozgina ozgina haydaymiz, aka. Shunday. Sovliqlardan ham bormi, aka? Sovliqlardan ham bor, hammasidan bor. Katta qo'chqorlarimiz ham bor. Birinchi partiyamizga necha bosh, aka? 16 bosh. Bismillah. 16 bosh, hammasi qo'chqor, a? Bari qo'chqor. Jonivorlarni qaranglar, akalar. Hammasi yemga tayyor, polvon, yirik qo'zlar. Aka, bular manzili qayer? Qo'ylarimiz Qirg'iziston Beshkekdan kelgan, aka. Yuragidan sug'urib kelingan qo'ylar. Mashalloh. Qo'zlarni ko'ring. Har tomoniga javob beramiz, xudo xohlasa. Quloqlarini qarang, uzunligini, yuzlarini qarang. Oyoq kastaklariga bir qator e'tibor bering, aka. Mana qo'chqorlarni qarang. Mashalloh. Mana o'zi tuluvi boshlanganda mana. Oo. Haqiqiy yirik qo'zlar, aka. Hammangizga olishingizni tilayman, aka. Bu olib baraka topadigan zo'r narsalar olib kelib qo'yibdi Dostonbek aka. Dostonbek aka, bularni bo'yini necha santimetrga beramiz, aka? Snudin birinchi 85 ham bor. 85 ham bor. To'g'ri, Mashalloh. kurmasiz bo'lmaydi deydi-yu. Yosh oyligi necha oylik, aka? 80 bo'lishi ham mumkin. 80 плюс минус. 80 плюс минус ga olishaversin. Yosh oyligi necha, aka? Yosh oyligi 7-8 oylik. 7 oylik, 7-8 oylik. Ha. 7-8 oylik qo'zilar, aka, mana 7 80 плюс минус ga berib yuborishyapti, aka, mana. Ha, tuloviga kelib qolganda bu. Kichkina bu. Jonivar qung'ur quloqlarini to'smasda bu. joylashuvlarini ham qarang, aka. Mashalloh. Aka, 16 bosh bir joyga necha pul qilib berasiz? Shundan 5 million 200 da. Ya aka, u bozor narxi bo'lib qoladi 5 million 200. Kamini qilib berasiz. Bo'ldi, kamini qilib beramiz. Necha puldan qilib? O'tib beramiz. Yo, mana shu yerda videoga o'tib bering, telefon qilib baraka deyishadi, aka. Shundan hammasini olgan odamga o'sha tekis 5 milliondan Yo, olishsa. 5 milliondan, aka, qo'zilar gap so'z yo'q, 5 milliondan yaxshi narx, lekin оптом chi, arzonchi degan nomingiz qayerga qoladi, aka? Bu kanalimiz yangi, aka, kanalimizning rivojiga ozgina bo'lsa ham hissangizni qo'shing. Arzon bo'lsa, aka, sotaylik. Maqsad sotishmi, aka? Mana qo'zilarni 5 million 200 mingdan ushlatmaydi bozorda. Mana qarang. Siz berasiz-da, aka. Biz beraveramiz. Biz qo'yga mehrimiz yo'q. Оптом i gapda kelishaylik, aka, tanlab olishga boshqa narx qilasiz, aka. Husniddin Kelishtirib bering, aka. U 5 million unaqa narx yo'q bo'lsa, aka, kelishtirib bering. Bo'ladiganini gapirib qolayin, ha. Bo'ladiganini. Gap cho'zish kerak yo'q. Ikkinchi qilim qilib gapirish kerak yo'q. 4 million 800 dan barini olgan odam barakasini beradi. Доставка si? Доставка si 12 viloyatga. 12 ta viloyatga bесплатно yetib boradi. Mana, aka, qo'zilarni qarang, aka. Polvonligini qarang, aka, mana. Mashalloh. Quloqlari ham juda uzun ekan. Yemga tayyor varianti. Bori yemini berishaveradi. Borib, aka, xotirjam 200 gramm, 300 grammdan yemini ko'taraveradigan variantlaridan, aka. Maza qilib boqasiz. Mana, akalar, 4 million 800 ming so'mdan 12 ta viloyatga доставка si tekin. Olinglar, aka, baraka topasizlar. Birinchi partiyalarimiz bu. Ikkinchi partiyalarimizga qanaqasi, Dostonbek aka? Bundan sal kichkinaroqlari bor. Urg'ochilardan, ha? Urg'ochilardan ham. Bo'ldi. Mana ikkinchi partiyalarimizga sovliqlarni zo'rlardan, toza yarichkalaridan, akalar. Ko'ringlar, mana. Xudoyim umringizni berib tursa 10 yil, 12 yil maza qilib qo'y qilib boqib baraka topasiz, akalar, mana. Dostonbek aka, ikkinchi partiyamiz hammasi sovliq, ha? Hammasi so'g'ri. Soni necha bosh, aka? 17 bosh. Soni 17 bosh. Yarichkalar mana. Arashan Qidirib Edil qidirib topib keldik. Mashalloh. Arashan Edilbay qo'zilarda, aka, mana sovliqlardan so'raganlar juda ko'p bo'lyapti. Dostonbek aka, o'zimga ham juda ko'p odam aloqaga chiqyapti. Arashan Edilbayda sovliq qo'zilardan qilib bering deb juda ko'pchilik so'rayapti. Mana, akalar, yetib keldi mana. Xudoyim umringizni berib tursa, qo'y qilib boqib 10 yil, 12 yil baraka topasiz, akalar, mana. Mana shu jonivor bitta ushlaylik-da, quloqlari ham juda chiroyli ekan, mana quloq juda shulari ham mana. Mana qarang. Mashalloh, ko'zini qarang, rangini, tirnligini qarang. Xudo xohlasa hammasi ham zo'r, Dostonbek aka. Hammasi zo'r, xudo xohlasa. Oldi ketidan to'lovlarni berishni boshlaydi. 5 oylik qo'zi tulamaydi, aka. 5 oylikdan o'tgan, 5 oylikdan o'tgan, aka, qo'zilar. Aka, qo'zilarni hammasini yosh oyligi necha oylikka berasiz? Husniddin 5 oylikka olishsin. 5 oylikka Ha. olishsin, ha? 5 oylikka olishsin. Xo'p. Buni ustida bo'lmaganmiz Husniddin. Onasi Cho'ponni lafzi bilan. Bo'lmaganmiz, ha. Cho'ponni lafzi bilan gapiramizda biz ham. Mashalloh akalar. Aka, buni hammasini dilni yaratadigan ham, tilni sayratadigan ham degan joyga keldik. Narxini necha pul qilib berasiz aka buni? Husniddin bu sovliq qo'yiladi hozir 4,5 dan ham qo'lga ushatmayapti hozir. To'ppa to'g'ri. Aka, shu gapingizga Cho'ponga qo'shilaman. borsangiz aka. ham 4,5 ustida so'raydigan. Lekin siz 4,5 ni kam pastida aytasiz. Pastida bitirib beramiz. Mashalloh aka. Necha puldan berasiz? Hammasini bir joyga olishsin. Husniddin gapirib qo'ydi 4,5 pastida deb, ha. Sizni gapingizni olamiz. 4 million 300 ming so'mdan hammasini olganga barakasini. Barakasini bersin akalar. Ha, qo'ylarni ko'rsating. Realni bozorda men o'zim shu bugun chiqdim aka, ko'rdim. Mana. Mana shu ikkala qo'zni aka 9 million so'mga tergashini bozorda beradi Namanganda. Lekin aka, sizda arzon bo'lyapti. 4 million 300 ming so'mdan demang aka. Sotaylik olib kelamiz 10 ming. Soni nechta? 17 bosh. 17 bosh. Hammasini bir joyga olganda kamini qilib berasizmi? Bir joyga olgan odamgami kamini qilib beramiz. Necha puldan kamini qilib berasiz aka? Husniddin 4 million 200 ming so'mdan olgan odamga Yo'q aka, yetkazib olib boramiz. 12 viloyatga endi yetkazib olib optimchi boramiz. arzonchi degan nomingiz bor-da aka. Bu 12 ta viloyatga dostavkasi ham bor deyapsiz. Gap so'z yo'q. Yana ozgina o'tib Hali bering. gap bor, yigitniki gap singuncha shaytonni boshi uzilsin. Siz lavingizni oldim. 4 million 100 mingni olgan. 4 million 100 ming so'mdan 12 ta viloyatga dostavkasi bilan ketaveradi aka. Mana Maqsad sotish. to'qligi o'tib qolibdi mashalloh mana. Qo'zilar to'qligi o'tib qolibdi. 4 million 100 ming so'mdan 12 ta viloyatga бесплатный dostavkasi bilan akalar mana oling, maza qiling, baraka topadigan narsalar bo'ldi mana. Biz 3-partiyalarni olib chiqamiz. Endi 3-partiyalarimizga qora kashtanlaridan, baxmalaridan, jonivorni qarang aka, tovlanishini qarang aka ulardan. Dostonbek aka, 3-partiyalarimiz soni necha bosh aka? Toza hisorlardan olib kelib qo'yibsiz. Soni nechta? Soni 25 bosh. 25 bosh. Hammasi qo'chqor aka. Bari qo'chqor. Mashalloh akalar, kashtanlaridan. So'raganlarga mana Hammasi elita simjullaridan ekan. Akalar, mana olinglar, baraka toping. O'zi hisori qo'y aka. Go'sht yog'ni 70% gacha beradi-da aka. Shunday. Mana jonivorni qarang. Mana. Oldilar. O'z Mashalloh, tulab qolibdi. Unaqa mayda chuda qo'zi emasda. Yosh oyligini necha oylikka beramiz Ostonbek aka bularni? Husniddin 6 oylikka olishsa ana. 6 oylik. Ha. 6 oylik плюс минус ga olishsa aka Плюс mana. Olishsa mana. Bo'ylarini yerdan balandligi aka. 70 плюс минус ga olishsa. 70 плюс ga. Ha. 70 плюс минус ga mana akalar toza kashtanlar. 70 ustida 70 ga olishsa bo'lsin. Ha. Bo'yiga talashmaysiz. Bo'yiga talashmaymiz. Mashalloh. Beraveramiz, oladigan Mashalloh. bo'lsa bo'ldi. Aloqaga chiqinglar aka, bitta deysizmi, 10 ta deysizmi, alohida ajratib, yaxshilardan, chiroylilardan chiqarib video qilib berishadi aka. Mana. Любой ma'lumot berir. Hammasini bir joyga oladigan ekan aka. Soni 25 bosh. 25 boshda aka bir savdoga necha pul qo'yib beramiz? Husniddin Bitta ikkita olishgan yo'q aka, 25 tasini olishyapti. Kelishtirib, narxi bilan qo'yib bering aka. Hozir internetga qayerga qarasangiz 4 ustida qo'y chiqyapti-da. To'g'ri aka, 4 million, 4 million ustida 4 chiqyapti million aka. ustiga chiqarmaymiz. 4 million pastida bo'ladi. 4 million pastida bo'ladi. Necha puldan pastda bo'ladi aka? Qanchadan kam qilib berasiz? Biladimi? Husniddin maqsad sotish. Maqsad sotish. Buni oldi qochdi gap gapiraverish keragi yo'q buni. Buni sotish kerak, buni yangisiga qiziqish kerak har doim. Shuning uchun bo'ladi 3 million 700 mingni olgan odam baraka topsin. Barakasini bersin aka. Mana aka qo'zilar. 3 million 700 ming so'mdan 25 tasi 12 ta viloyatga. Buni ham dostavkasini qilib berasiz-a? Dostavkasi бесплатно yetib boradi. Dostavkasi uyingizga yetib boradi mana aka. Uyingizga kirganda xotirjam oyoq qo'lini, kastaklarini tekshirib, bemalol keyin pulini sanay berasiz aka. Saroy Optim kanalida qo'yni yaqinlashtirib, u eshakdek qilib olib bermaymiz. Bor narsani olib beramiz. Чтобы uyingizga borganda injilmasdan qo'yni pulini sanay bering aka. Baraka topadigan narsalar bo'ldi mana. 3 million 700 ming so'mdan kamini qilasizmi aka? Kamini qilib beramiz. Videoga o'tib bering aka. Mayda chuda qilmaymiz. Kanalingiz yangi ekan. 3 million 500 mingdan olib ketish. Yo'q aka, menga qarang, men ham bitta so'rayman-da. Aka, qo'y arzon. 3 million 500 ming so'mdan qo'y arzon bozorda. Ming berganim yo'q, 200 ming. Bozorda aka реально 200 ming, 300 ming so'mdan arzon bo'lyapti aka. Men bitta so'rayman. Bitta ikkita emas, 25 ta qo'yingizni olishyapti aka. 3 million 400 ming so'mdan. Bir savdoga bering, baraka toping. Aloqaga chiqib, uka barakasini bersin, jo'natib yuborish. To'g'ri kelmaydi, ustidan hisobimiz To'g'ri kelsin, aka, to'g'ri kelsin. 3 400 000 so'mdan aka, Alloh barakasini bersin. Gapingiz yerda qolmasin. 3 400 mingdan hammasini olgan odamga Alloh barakasini bersin aka, mana. 3 400 000 so'mdan aka, darimjayi olib qo'ying, baraka topasiz akalar mana. Bitta ikkita tanlab olgan odamga 100 ming, 50 ming plyus minusi bor xolos. 100 ming, 50 ming so'm plyus minusi bor. Osmonda emas. Bitta olishsa ham доставка sini qilib berasiz. Ha, реальный narsa bizda. Anaqa telefon qilgandan keyin aka paranchadan deyilmaydi bizda. Shundan buni bitta ikkita ham sotaveramiz. Bitta ikkita ham sotiladi. Vodiy bo'ylab bitta ikkita olaman degan odamlarga доставка sini бесплатно yetkazib boraman. Vodiy bo'ylab bitta ikkitaga доставка si bor. Toshkentga 5 ta odam Toshkentga 5 tadan 5 tani ustida aka. Ha, shunday. Hammasini bir joyda olishsa 12 ta viloyatga ketaveradi. 12 viloyatga бесплатно yetib Alloh barakasini bersin aka qilayotgan ishlaringizga aka. Doston aka, mana yirik qo'chqorlarni ham aka aytib o'tib ketaylik bir qator mana. Bular urug'bop qo'chqorlar shunday. Nasldor urug'bop qo'chqorlar aka. Qani? Qo'y ko'p bu yerda. Qo'y ko'p. Videoga chiqmagan qo'ylar ham ko'p. Videoga chiqmagan qo'ylaringiz ham ko'p. O'sha 3 partiya chiqardik, 10 ta. O'zingizga aka, o'zingizga nomeringizga yoki Telegramingizga aloqaga chiqishsa aka, batafsil ma'lumotini qilib beraverasiz. Beramiz. Ma'lumotini. Olganga ham, sotganga ham Alloh barakasini bersin aka, ishlarimiz rivojini bersin.